Bu Honjimiz 200 kWh model 1,5 tonnalık водяной охлаждение bilan. Bu modelimiz 250 kWh 220 воздушное охлаждение bilan. Bunimiz qirchiqchamiz 8 kiloluk 110 kubli motor. Kuzov razmeri 1,20 ga 1,70lik. Bunun razmeri 2,20 ga 1,35. Bu 1,35 ga 2 metr. Narxlarga kelsak, bular $2000, 24 milyon 200 ming so'm, 24 milyon 200 ming so'm, 14 milyon 18 milyon 150 ming so'm. Bu modelimiz 250 kWh'li toq balonisi 2 ton 200 kiloluk 2,20 ga 1,40 razmerda 90lik vilka 28 milyon so'm. Bularimiz qush balonlar 2,5 tonnalik, kuzov razmeri 1,5 ga 2,20 qush balon. Narxga kelsak 30 milyon so'm narx pul asosida chegirma. Bu ham qush balon. Yashil rang, bayni rang. Bu 28 millionligimiz toq baloni. Bizda hamma turidan mavjud, bor. Hamma rangidan ham bor. Nefslarimiz 1 ton 200 kiloluk 21 milyon so'm. Mana bular 24 milyon 200liklar. Suvli охлаждение 200lik motor. Suvli охлаждениесі. Ko'taradiganimiz qo'shcha balon 31,5 milyon so'm. Ko'taradigan modelimiz. Motori 200lik qo'shcha balon. Bunimiz motori 200lik suvli ko'taradigan 28,5 milyon so'm. Ko'taradigan 250 kWh'miz 31,5 milyon so'm. Naqd pul asosida kreditga biroz qimmat bo'ladi. Kredit narxida qimmatlashadi. Hozir naqd pulda aksiya qilib, chegirma narxlarini aytyapman. Naqd pulda bular 31,5 milyon chiqadi. Bunisi 28,5 milyon. Bu modelimiz qush balon 31 milyon qilib beramiz. Naqd pul asosida bularni 24 milyon 200 qilib beramiz. 1,5 tonnalik. Hamma rangidan bor. Bu modelimiz 200 kWh'li водяной охлаждение 1,5 tonnalik 24 milyon. Bayinli ranglarimiz. Yosh jarayoni tugatilyapti. Modeli 250 kWh'li воздушное охлаждение bilan 2,20 ga 1,35lik. Bu modelimiz ham xuddi shunday 2,20 ga 1,35lik 250lik motor. Bu modelimiz esa 200 kWh'lik suvlisi 24 milyon 200 ming so'm. Va eng mashhuri Lifan motor 200 kWh'li воздушное охлаждение bilan Honji. Bular 23 milyon so'm naqd pul asosida. Bular 23 milyon so'mliklar. Чистый оригинал Lifan motor bilan воздушное охлаждение. Bayni rang, ko'k rang, akka, qizil hamma rangidan motor original Lifan motor. Naqd pul asosida 23 milyon kreditga
biroz qimmat bo'ladi. Kimga qaysi model kerak bo'lsa, pastdagi telefon nomerlariga qo'ng'iroq qilasizlar. Naqd pul asosida chegirma ketyapti. Chegirma narxida chegirma narxlarini aytdim.